Yoshlar Tele Radio kanalida Avtopatrul dasturi o'z namoyishini boshladi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan reyd tafsilotlari navbatdagi daqiqalar davomida mingizga havola etiladi. Demak, Yoshlar Tele kanalidan uzoqlashmang. Biz bilan qoling. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasining qo'shma ko'rsatmasiga asosan O'zbekiston Respublikasi atmosfera havosini muhofaza qilish to'g'risidagi va ekologik nazorat to'g'risidagi qonunlarning tegishli moddalari talablarining ijrosini ta'minlash borasida viloyatda 2 bosqichli toza havo tadbirining 10 avgustdan 10 sentyabrgacha bo'lgan 2 bosqichi namunali o'tkazildi. Oylikni o'tkazishdan asosiy maqsad atmosfera havosiga avtotransport vositalaridan chiqayotgan zaharli gazlarni oldini olishdir. Bu tadbir davomida transport vositalaridan atmosfera havosiga chiqayotgan zaharli gaz miqdorlarini maxsus uskunalar yordamida ko'rikdan o'tkazildi. Ma'lumki, dizel yonilg'isi va benzinda ishlaydigan avtotransport vositalari harakatlanganda havoga is gazi, uglevodorod, boshqa turdagi birikmalar, kanserogen moddalarni chiqarib yuboradi. Ular inson salomatligiga jiddiy xavf soladi. Albatta, ko'p narsa bu yerda transport vositalarining texnik va ekosozligiga ham bog'liqdir. Buxoro viloyat ekologiya atrof muhofaza qilish boshqarmasi hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan birgalikda 2 bosqichli toza havo oyligini 2 bosqichini G'ijduvon tumanida o'tkazmoqdamiz. Bu toza havo oyligini o'tkazishdan asosiy maqsad avtotransport vositalaridan chiqadigan chiqindi gazlarining miqdorini o'lchash. Respublika ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasining turli vazirliklar bilan hamkorlikda yiliga 2 bosqichda bahor va kuz fasllarida tashkil qilinadigan toza havo oyligi tadbirida ayni shu narsaga ko'proq e'tibor qaratilmoqda. Viloyatda o'tkazilayotgan tadbirning 2 bosqichini samarali o'tkazish maqsadida viloyat hokimining toza havo oyligi tadbirlarini sifatli o'tkazish maqsadidagi farmoyishi chiqarilib, ijro uchun shahar va tuman hokimliklariga yuborildi. Bundan tashqari viloyat ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish boshqarmasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, Buxoro viloyat davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazi, viloyat teleradio kompaniyalari bilan hamkorlikda rejada belgilab berilgan tadbirlar davom ettirilmoqda. Haydovchilarning haydovchilik madaniyati darajasi yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda asosiy omillardan biri hisoblanadi. Yo'llarda yuqori darajadagi xavfli manba hisoblangan transport vositasini boshqarish jarayonida transport vositasi haydovchilari, yo'lovchilar, piyodalar, davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bilan ma'lum darajada munosabatda bo'ladilar. Shuning uchun yo'llarda o'zaro axloq-odob, hurmat masalalariga jiddiy e'tibor qaratish zarur. Bugun yuk tashish xavfsizligi chora-tadbirlarini kuchaytirish, qayta jihozlash va yuk tashishdagi qat'iy talablarga rioya etilishini ta'minlash, ko'rsatilayotgan xizmatlarning sifat darajasini oshirish maqsadida tizimli ishlar olib borilyapti. Har bir haydovchi ulovga ortilgan yukning vazni va ularga tushadigan og'irlik miqdorining taqsimlanishi transport vositasini ishlab chiqargan korxona tomonidan belgilangan miqdordan oshmasligini, harakatni boshlashdan oldin yuk to'g'ri joylashgan va mahkamlanganligiga ishonch hosil qilishi, harakatlanish vaqtida esa yuk tushib ketmasligini va harakatlanishga xalaqit bermasligini ta'minlash maqsadida uning holatini kuzatib borishi kerak. Afsuski, oramizda shunday harakat ishtirokchilari borki, o'z fe'li qo'ylari bilan nafaqat o'zlarini, qolaversa boshqa harakat ishtirokchilarining ham hayotini xavf ostiga qo'yishadi. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan shaharda o'tkazilgan nazorat reyd tadbirlari davomida Isuzu rusumli transport vositasini boshqarib kelgan haydovchi transport vositasini tegishli ruxsat olmasdan turib qayta jihozlaganligi, siz qattiq jism tashlayapsiz, metallolon deyapsiz o'zingiz bilan. Mana metallolon qarang, chiqib ketish imkoniyati juda ham oson. Buni ham ko'ryapsizmi? Mumkinmi shunday tashish? Yo'q, mumkin emas. Bu to'liq yopiq bo'lishi shartmi? Yopiq bo'lishi, tepasi yopiq bo'lishi. Rahmat sizga. Lekin ochiqmi hozirgi holatda? Qayerda? Yuk tashish qoidasi buzildimi? Buzilgan. Buzilgan, to'g'rimi? Avtomashina qayta jihozlangan, sezyapsizmi? Yo'q, qayta jihozga kirmaydi bu. Bu nimaga kiradi? Hushyor bo'ling. Ana bir tent olib keladi-ku. Hushyor bo'ling, orqada mashina kelyapti. Tent bilan tent olib qo'yilgan faqat. Vaholanki, yuk avtomashinasiga ortilgan ushbu yuklar orqasi ochiqligiga qaraganda uning tushib ketishiga hech kim kafolat bermaydi.
Labo haydovchisi sug'urta polissiz avtomashinani boshqarib keldi. Boz ustiga yuk tashish qoidasini ham buzmoqda. Yana bir shunga o'xshash holat. Isuzu rusumli yuk avtomobili to'xtatilganda mazkur haydovchi ham yuk tashish qoidasini qo'pol ravishda buzib harakatlanayotganligi, shuningdek orqa borti ochiq holda yurib kelayotganligi aniqlandi. Bortisi ochiqligini ko'rdingizmi? Beroq keling. Bu xaltalan tushib ketmasligiga kafolat bera olasizmi? Kafolat berasizmi? Tushib ketmaydimi? Tushib ketmaydi. Bortisi ochiq xaltalan ko'ryapsizmi turganini? O'zi ko'tarsa ham bu yiqilmaydi. Ha? O'zi ko'tarsa ham bu yiqilmaydi. Bu qarang buni qanday xavfli. Bu yuk bosim bilan agar tik nishablga chiqayotgan payt yuk pastga qarab ketmasligiga kafolat bormi? Yuk tashish qoidasi buzilganligini tan olasizmi? Bo'lakin tushib ketmaydi. Tushib ketmaydi. Shu o'rinda barcha harakat ishtirokchilariga aytar so'zimiz bor. Bugun ko'plab insonlarning o'limiga sabab bo'layotgan mudhish hodisalar aynan arzimagan xatoliklar yoki ehtiyotsizlik tufayli sodir bo'lyapti. Shunday ekan, barcha haydovchilardan yo'llarda harakatni boshlashdan oldin e'tiborli bo'lishlarini, yuk tashishda esa belgilangan tartib qoidalarga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Yuk tashish qoidasini buzgan hamda avtomashinasini qayta jihozlagan yana bir nechta haydovchilar shu yerda aniqlanib, tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Yo'l harakat xavfsizligiga rioya qilish bugun har birimizning asosiy vazifalarimizdan biriga aylanib ulgurdi. 2021-yilning 20-avgust kuni soat 20:40larda Nexia rusumli avtomashina haydovchisi Qorako'l tumani hududidan o'tuvchi 4R 198-sonli avtomobil yo'lining 11-kilometriga yetganida velosiped boshqarib borayotgan fuqaroni avtomashinasining old qismi bilan urish natijasida yo'l transport hodisasi sodir qilgan. 2021-yil 20-avgust kuni soat 20:40larda Buxoro viloyati Qorako'l tumani Chovlim efedan o'tuvchi 4K198 yo'lning 11-kilometrida Nexia haydovchisi va velosiped haydovchisi o'rtasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Ushbu holat bo'yicha ota-onalardan farzandlarini tergashlari tungi vaqtlarda ularni qarovsiz qoldirmasligi, doimiy ravishda nazoratga olishlari, velosiped haydovchilari yo'lning belgilangan joylardan harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Mazkur ko'ngilsizlik viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari hamda Qorako'l tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakat xavfsizligi guruhi boshlig'i va tegishli mutaxassislar ishtirokida mazkur hodisaning kelib chiqish sabablari, unga yaratilgan shart-sharoitlar soha xodimlari tomonidan atroflicha o'rganib chiqildi. Bu kabi holatlarni kelgusida takrorlamaslik choralari ko'rildi. Qorako'l tumani hududida yo'l patrul xizmat otryadining 5 ta harakatdagi mobil ekipajlari tuman hududi bo'ylab kechayu kunduz xizmatga jalb etilishi ta'minlangan. Shuningdek, qo'shimcha ravishda 3 ta ko'chma fotoradar mobil ekipajlar tomonidan xizmat vaqtida foydalanish yo'lga qo'yilgan. Kelgusida sodir etilishi mumkin bo'lgan hodisalarning oldini olish va unga ko'maklashuvchi sabablarni bartaraf etish yuzasidan qo'shimcha chora-tadbirlar belgilab olindi.